İşler mi sana buldu? Anafi betamızdan gəpləşdiyiz mi? He, gəpləşdim. Videonu aldıyız mı? Yo, ol olmayam mı? Olayın ake. Rahmat. Kayfiyat, kurtaramız ake. Ne? Ne bu? Bu hegini sizge etkendim. Onam sizni yip koyadılar mı? Ha? Ya ki yonlarda nefesiz. Sıkılıp getirdim ha? Ey, insan, şun, menge nokulay buladı. Kameradan kuzattım, rosa cahla çıktı. Cahlıdan or geldim. Her halde imalli kızman. Yerim bop durup, oyuna şarttırıp yürgenim yok. Senge uşa bir namus. Nege, ahir sen doktor bulmak çedin ki? Malin doktoram bulaman. Odamlarni davolayman. Dardli kunlar ko'rdik, alam yo'lda yurdik. Bo'lib dilga borib, dard daryosin kechdik. Goh bayram, goh motam. Goh quyoshsan, goh shim. Kichiksan zarradek. Birdan osh qozonim ovqatlanishim kerakligini aytdi. Shunga kelaverdim. Ayolaringiz tezda ketish kerakligini aytishmadimi mabodo? Yo'q, aytmadi. Chunki ko'zlarim seni ko'rishni xohlayapti. Ko'zlarimni yaxshi ko'raman. Ularni aytganini qilishga majburman. Mana ko'rdingiz. Endi bemalol ketishingiz mumkin. Men barcha organlarim aytganini qilaman. Ha, aytgancha menga o'zlari xizmat qiladilarmi? Bo'sh joyingiz bormi? Ha. Hamma yo'q bo'shku. Biz bugun erta yopmoqchimiz deb tashqarida aytdim-u? Unda bugungi oxirgi mijozlaring men bo'lar ekanman-da. Sizga kimdir xirapashaga o'xshaysan deyishganmi? Xirapashami? Yo, aytishmagan. Unda men aytaman.
o'xshirkansiz. Menga bitta lavash bilan xagi. Keyin mijozni talab bajarilish kerak. Hoy. Yana qanaqa talabingiz bor? Sen qarshimda o'tirishing kerak. Nima? Ko'nglingizni ko'chasidan o'rgildim. O. Chiroyli qiz ekansiz. Biz bu yerda nima qilyapmiz, Jamshid? Biz bo'yimizni ko'rsatishimiz kerak. Raqiblarimiz bilsinki, siz qo'rqmaysiz. Shunchalik mart ekan, hatto sudgacha kelib deb o'ylashsin. Mana keldik. Qaraylikchi. Ishlar qaysi tomonga qarab yurar ekan? Bahromga hammasini tayinlaganman. Dilbek nimadir aytmoqchi bo'lsa, unga qarshi chiqadi. Tezroq shu mashmashalar tugasa edi. Ha. Qani yurchi? Qilyapti bu yerda. Bu ablah qandaydir yomonlikni boshlagan bo'lishi mumkin. Ko'rgani, kuzatgani kelgan bo'lsa kerak. Bilasam u nimani xohlaydi. Bizni ichkariga kirishimizni. Lekin adashadi. Qani yur, kiramiz. Mana. Iloji boricha tezroq yeng. Chunki biz yopilamiz. Harakat qilaman. Qilyapsizmi? Choy quy. Ha, ataylab qilyapman. Maqsad sen bilan biroz gaplashish. Bilasanmi, romantika pamantikani tushunmayman. Bor gapni ovqatlanib ham gapiraveraman. Menga yoqib qolding. Seni yoqtirib qoldim. Birinchidan, boshimni qotirmang. Ikkinchidan, gapingizni shunaqangi oson aytyapsizki, xuddi ko'pchilik aytganga o'xshaysiz. Nima? Yig'lab aytayman. Gaplarim jiddiy.
İşonmasan, ko'nglimdan so'rab ko'r. So'ramayman. So'ra olmaysan ham. Chunki men ham senga yoqaman. Yoqtirib qolding. Nima? Falochmang. Qalbimdagi tuyg'ularga ishonmayapsanmi? Senga va'da beraman. Bir haftada meni sevib qolasan. Sizga o'xshagan to'porini bir umr yonimda ko'rsam ham sevmasdim. Katta ketma. Rostini aytayapman. Sevib qolasan. Uyatsiz ekansiz. Bo'lganim shu. Sen menga yoqib qolding. Kichik jussang, yarashgan qomating, sharsharadek sochlaring, xuddi gilosni eslatuvchi katta-katta ko'zlaring, achchiq tiling, hammasini yoqtirib qoldim. Ovqatingizni yeng-da, tezroq keting. Ana uni ovqat yeb bo'lish bilan ketamiz. Men ichkarida bo'laman. Xo'p. Tezroq ketqizib yuboringlar. Xo'p. Sizni ko'rib, rangi yoqarib ketdi. To'g'ri aytasan. Men seni bu yerga bekorga olib kelganim yo'q, Qamar. Bu yerdagi sirkni tomosha qilmaysan, kuzatasan, Qamar. Har bir harakatni kuzatasan. Ishimni qilar ekanman, aka. Ish qilib xayoling joydami? Yoki bo'lajak xotiningdami? Yashirincha uchrashib yurganingni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Bu uchrashuvlar rasmiy emas, norasmiy. Uzoqdan ko'raman. Bir pas termilib turaman. Keyin ketaman. Agar yaxshi yursang, to'yini men o'zim qilib beraman. Qani, yur ichkariga kiramiz. Qo'y sen-chi, Rizo. Qo'ymayman. Yosh bola bo'lmagin. Bilsang, toqqa keldingmi, busiz ketmayman. Yosh bolalarning o'yini-ku. Bolalikka qaytish boshqacha bo'ladi, do'stim. Men bolalikka qaytmay qo'yaveray. Otralaring yomonmi deyman? Yaxshi, lekin senga o'xshab boy bolasi emasman-da. Meni dadam boy. Men boy emasman. Men esa kambag'alman. O'zimdan boshqa hech narsam yo'q. Qani yur, yuragingdagi olovlarni topla. Adrenalin olasan. Menga adrenalin kerak emas. Menda adrenalin yetarli. Dunyoga kulib qaramaysanmi o'rta? Qo'rqoqsan-da. Qo'rqmayman. Senday do'stim bor, nimadan qo'rqaman? Sen yaramas qali, qo'rqishni yengish uchun men bilan do'st bo'lyapsanmi? Bo'pti unda, sen shu yerda turaver. O'zim eplayman. O'zing bilasan. Yosh bolasan-da do'stim. Undan ko'ra anu qizni qara. Undan ko'ra anu otlarni minmaysanmi? Hayajonlanmayapman? Yo'q. Hayajon yo'q. Bu yerda nima qilib turibsiz? Lolani kutyapman. Unda zarur ishim bor edi. Sen bemalol kiraver. Bora qol. Hammani kimdir kutadi. Meni-chi? Buncha hovliqib kelishing shart emas. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, va alaykum assalom. Yaxshiman, rahmat. Bilasanmi? Men seni yaxshi ko'raman.
Besiyizi yediyiz mi? Ahmak mısınız? Ha. Esimni yedim. Ahmak bo'lsam kere. Bilmadım. Bunu senga aytishim kerak. Kechishga kelmadim. Seni juda ham sog'indim. O'ylab ko'rsam seni yaxshi ko'rar ekanman. Jinni bo'psiz. Ha? Jinni bo'ldim. Meni kimligimni bilasiz-ku? Qanaqa yaxshi ko'rish? Qazilni ham chegarasi bor. Befalasat. Ko'zingizga qarab yursiz bo'lmaydimi? Hammasini rasvo qildi. Gapirmayman bir og'iz. Hammasini rasvo qildi bitta yalmog'iz. Menga qara dala qo'riqchisi. Kimni yalmoqsiz deyapsan? Ko'zingga qarasang o'lasanmi? Hammasini rasvo qilding. Namuncha qo'pol odamsan. Uchishni bilmas ekansan, balo bormi uchib? Sal qolsa boshim yorishin mumkin edi. E bo'ldi, bas qil. Hozirni o'zida tog'lardan ham baland gapirding. Gapirishim bilan seni umuman ishing bo'lmasin. Sen qofiyani tushunarmiding? Yo'q, tushunmaysan. Maktabni zo'rg'a bitirganing shunda ko'rinib turibdi. Nima? Sen meni o'qituvchim bo'lganmisan? O'zingdan o'zing foydalanmagin. Menga bunaqa baqirayib qarama. Baqirayib qarasang, kayfiyatim tushib ketyapti. O, menga qara, hali senda kayfiyat bormi? Tilingni ari chaqvoganmi deyman? Namuncha yomon so'zlar bilan chaqmasang. Nima? Meni bo'lganim shu. Keyin sen kim bo'lsan-ki bunaqa yaxshi gapirsam? Men rizoman. Hoziroq qilgan ishing uchun va gapirgan gaplaring uchun uzr so'rashing kerak. Agar sen madaniyatsiz bo'lsang, men madaniyatli insonman. Madaniyat padaniyatingni pishirib yegan, tushundingmi? Hey, hey, nimalar bo'lyapti? Bo'ldi, nima bo'ldi? Uzr. Yomon tushmadingizmi? Do'stimda sal kamroqda. Sizning ahvolingiz yaxshimi? Dugonam ozgina boshqacharoqda. Ko'rinib turibdi. Hamshirani qo'lidan tushib ketganligi ko'rinib turibdi. Nima deding? O'zing tushib ketgansan, tushundingmi, tomi ketgan ahmoq. Yur, ketdik. Sizdan uzr so'raymiz. Yura qol. Do'stim, yur, ketaylik. Yo'q, bolaligini qaragin. Mayli, qo'yur. Qiz bola emas, balo-ku bu. Yura qol. Yura qol. O'zing balosan. Nima bo'ldi o'zi? Ehtiyot bo'l. So'rama. Ko'rmaysanmi buni? Do'stim, jinniga o'xshaydi. Opke, tashavor, ketdik. Uff, shunaqa ham qo'pol bo'ladimi, ha? To'nka. Bu nima deganing? Qanaqasiga hazil qilishi mumkin, lola? To'g'ri, o'tmishda rasvo qiz bo'lganman. Bu degani, ko'ngil bilan o'ynash kerak degani emas. Hech kim seni ko'yning bilan o'ynashayotgani yo'q, tentak. Gaplarim rost. Yaxshi ko'raman. Bo'lishi mumkin emas. Anvar aka, meni nimalar qilganimni bilmaysiz. Bilishni ham istamayman. Nima, sizda g'urur yo'qmi? Odamlar eshitsa nima deb o'ylaydi? Odamlar bilan meni nima ishim bor? G'ururim bo'lgani uchun senga yaxshilik qilmoqchiman. To'g'ri. Sen o'tmishda zulmat ichida yashagansan. Lekin sen ham insonsan-ku. Baxtli bo'lishga haqqing bor. Meni g'ururim bor. Shuning uchun senga yordam bermoqchiman. Men qarshiman. Chunki sizni yaxshi ko'rmayman. Nima yaxshi ko'rmaysan? Chunki meni didimdagi insonmasiz. Ha,
Yok e. Unda ayt. Seni dinlediğin insan kanday buluş gerek? Bu hakkıda oylap korma gene kemman. Pıldar. Haşamatli uyu. Birikte maşinası bor. Şunaka buluş gerek mi? Menge mal dünyanın gerek yok. Unda senge nime gerek ayt. Hiç narsa ve hiç kimde gerek yok. Uzayım bilesen. Tor yüz bir. Boşan şırakım şırakıydı. Kozlarız, hakikat koyu adamla gengiz neydi durup da. Lekin afsuz. Siz ne öldürüşüm zarar. Agar meni gaplarimni ma'qullasangiz barmoqlaringizni qimirlating. Mana buna haqiqiy manzara desa bo'ladi. Doktor. Keling. Doktor. Har kuni siz haqingizda yangiliklar eshitib, juda xursand bo'layapman. Rahmat. Xursandman. Kundan-kunga o'zimni yaxshi his qilyapman. Birinchi bor, qon analizlarida o'zgarish bor. Leukositlar ko'paymoqda. Gemoglobin miqdori o'zgargan. Shu. Doktor. Aha. Oyoq ozgina qiynalyapti. Endi bunga ozgina shoshmaslik kerak. Umurtqadan o'tgan nerv tolasi shikastlangan. Ozgina o'ziga kelvasin. Sekin asta tiklanadi. Rahmat, Erkin aka. Endi bir-birimizga begona emasmiz. Aka-uka deymiz. Nasib qilsa, bundan keyin ham xuddi shunday bo'ladi. Shu. Qizimmi, raqamini esla olmayapman. Birorta raqami esimda yo'q. Shu. Doktor. Labay. Qizimmi topib, unga tirikligimni ayta olmaysizmi? Qadirdonim, meni yomon ahvolga qo'ymang. Mayli, aytganingizni qilaman. Lekin bu ish orqali oilamga yomonlik keladi. Mayli. Unda qo'yaver. Men tufayli oilangiz qiynalishini istamayman. To'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Mahmudjon, endi ozgina oyoq qo'yishni boshlashingiz kerak. Hamshirangizga aytaman. O'zi sizga yordam beradi. To'g'ri. Biroz og'riydi. Lekin mana shu xona bo'ylab bir ikki qadam tashlasangiz yaxshi bo'lardi. Mayli aka. Aytganingizni qilaman. Biz-ku yordam beryapmiz. Endi siz tomondan ham yordam bo'lsin. Endi o'rningizdan turishga harakat qiling. Xo'p bo'ladi. Bo'lmasa menga ruxsat.
Rahmat sizge doktor. Bu yaşlıgizi hiç kaçan unutmayım ben. Bu bizi kasbimiz. Kola verse burçumuz. Tez de soğayıp gidin. Rahmat. Hop, aman bulayım. Hop. Yaxşı kelyapsiz mi Sabriya? Ha, uzur, uxlab qopman. Nimaga uzur so'raysiz? Axir siz bizni boshlig'imizsiz. İstagan vaqtingiz kelishingiz mumkin. Menga bunaqa mulozamatning keragi yo'q. Boshliq degani uyda oyog'ini uzatib yotish kerak degani emas. Axir shu kafeni oyoqqa turg'izishimiz kerak. Assalomu alaykum Sabriya, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Keldim. Endi bu hol takrorlanmaydi. Mijozlar biroz ko'proq. Zo'ru. Demak, unda biz yaxshi kayfiyatda ishlayotganmiz. Ha, ming bor uzr. Ozgina kech qoldim. Sizni bu yerga kim chaqirdi? Hech kim chaqirgani yo'q. Ovqatlanish uchun keldim. Eng qimmat mijozlaring men bo'lsam kerak. Sizlar boraveringlar. Siz asabimni o'ynagani kelgan bo'lsangiz, ortingizga bemalol qaytib ketishingiz mumkin. Bilib qo'y. Mijoz doim to'g'ri. Uni gap qonun bo'lish kerak. Unda jimgina ovqatingizni yengdi, jimgina keting. Kechagi gaplarim esingdami? Yo'q. Esimda yo'q. Keyin oxirgi paytlar oshirib yuboryapsiz. İltimos, hurmatingizni yo'qotmang. O'zini kimman deb o'ylayapti bu? Senga ham qoyil qolmadim. Nega meni boshqacha deysan? Qarasam urushib ketyapsizlar. Keyin vaziyatni ozgina yumshatdi. Nimasini yumshatasan? Ko'rding-ku o'zini. Odam ham shunaqa qo'pol bo'ladimi? Yana menga madaniyatdan gapiradi. Xuddi senga o'xshagan yigit ekan. Nigohlarini ko'rdingmi? Qanaqa nigoh? Oddiy timsohni ko'zlariga o'xshaydi. Urilib ketdilaring. Bir-biringlardan uzr so'rasanglar bo'ladi-ku. Nimaga men undan uzr so'rashim kerak? Maktabda o'qiganmisan deydi. O'zi o'qimagan. Zo'r kayfiyatimni g'irt rasvo qildi. Bo'ldi, o'ylama. Undan ko'ra boshqa joyga boramiz, yur. Qornim ham ochdi. Kayfiyatni ko'taraylik. Voy. Agar shunaqa ering bo'lsa bormi? Janjaldan boshi chiqmaydi. Ehtiyot bo'l. Yura qol. Anvar aka, men yagona darchaga borib kelishim kerak. Hujjat ishlarini o'zim o'rganmoqchiman. Xo'p. Bemalol borib kelavering. Mayli, yaxshi ishlaylar. Xo'p. Nima buyurasiz? Yaxshilab o'ylab qarasam, oshqozonim band ekan. Keyinroq kelaman. Uyaldi. Har kuni meni ko'rish uchun kelayotganini aytolmadi. Menga qara. Jahlingdan tushsang-chi. Qanday chiroyli qizni xafa qilib qo'yding? Chiroyli, nimasi chiroyli? Sen nimaga meni yonim olish o'rniga do'stimiki kamroq deding? Endi vaziyatni yuklash uchun shunaqa dedim.
O yerde yumuşatıladigan hiç kanaka vaziyat yok idi. Kız bola acize, şunaka mı? Lekin gaptala işte bunçali yemez. Bo'lmasa üstünge çıkadı, akorat kıladı. O'zingam qattiq gapirib olgan bo'lsang kerak edi. Hech qanaqa qattiq gapirmadim. U mendan kechirim so'rash kerak edi. Kechirim so'raydigan qizga o'xshamadi lekin. Nigohlarini ko'rdingmi? Nigoh deysanmi? Unda nigoh yo'q. Bir qarish til bor. Gaplari olamni oladi. Bo'ldi, bo'ldi, asabiylashma. Yur, ovqatlanaylik. Qornim ochib ketdi. Ovqatlansak, jahlingdan ham tushasan. Ajoyib kayfiyatimni rasvo qildi. Qo'ysang-chi. Oy. Assalomu alaykum. Hokimiyatga yagona darchiga boraman. Xo'p, oborib qo'yaman. Ay. Siz ichkar dedingiz-ku? To'g'ri. Ortimdan kuzatib yuribsizmi? Hoziroq eshigini oching. Bo'lmasa, oqibati yomon bo'ladi. Yo'g'i. Qo'rqib ketdim juda ham. Sabriya, seni qo'yib yubormayman. Mashinamdan manzilingga yetib borganingdan keyin tushasan. Ahmoqlik qilmang. Siz o'zingizni kimman deb o'ylayapsiz? Menmi? Senga oshiq bir inson. Qo'limdan hech qanday yomon ish kelmaydi. Seni qo'riqlab olib kelaman. Men qo'riqchiga muhtoj qiz emasman. Bilaman. Juda ham jasursan. Adashmasam seni Sadriy pichoqchi deyishardi. Siz qayerdan bilasiz? Oborishimga rozi bo'lsang, keyin aytaman. Mayli, aytmayman. Iching bir qizisin. Uyalmasdan shu yerga keldingizmi, Qahramonboy? Aslida bizni o'rnimizda siz o'tirishingiz kerak edi. Tinchlaning, gaplaringiz o'zicha qarshi chiqishi mumkin. Ahvolingizni og'irlashtirmang. Asli jinoyatni o'qilgan. U bo'lsa ozodlikda kerilib yuribdi. Iltimos, u odamni chiqarib yuboringlar. Jinni bos. Ana, ichkariga kir. Yigitni eslab qol Qamar. Tez orada bu yerdan chiqadi. O'shanda menga olib kelasan. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Bu yigit to'g'ri gapirdi. Qahramonboy bu yigitlarni ongini zaharlab, jinoyat yo'liga boshladi. Bu kerilib o'tirishni qara buni. Lekin qonun kuchi qanday ekanligini hali bilmaydi. Yaqinda biladi. Qonun uni qo'llarga kishan taqadi. To'g'ri aytasiz aka. Bunday odamlarni joyi ichkarida. Shu paytgacha o'yin o'ynab keldi. Endi o'yin o'ynolmaydi. Qahramon bo'yini haqiqatga tik boqishga yuragi bormikan? Yo'q. Bundaylarda haqiqat nima qilsin? Dilbek bugun rosa sayraydi.
Jamshid. Ming sayragani bilan qafasda o'tiribdi xo'jayin. Xavotir olmang. Nimandir ismini sezyapman. Shoir bekorga kelgani yo'q. Voqealar biz o'ylaganchalik ketmasligi aniq. Ko'p narsaga tayyor turishimiz kerak. Nima qilishsa ham bizda Bahrom bor. U hammasini bo'yniga oladi. U shoir esa pisib qoladi. Yondagi yugurdagi ko'rinmaydi. Ha. Kecha boshiga qattiqroq mush tushirgandim. Bugun boshiga yangi buyurayotgan bo'lsa kerak. Sadri pichoqchi ekanligingni bilganimdan keyin ichingga sig'may ketibsanmi? Istasang, yana bir ma'lumot aytishim mumkin. Xo'sh, qanaqa ma'lumot? Begonaning mashinasini o'g'irlab, shahar kezganlaring esingdami? Tushunmadim. Bas qiling. Hoziroq kimligingizni ayting. Kimsiz o'zi? Aytdim-ku. Oddiy insonman. Yo'q. Siz aniq oddiy odam emas. Men haqimdagi shuncha ma'lumotni qayerdan bilasiz? Balki ichingni. Ha? Yoki sigaret chekishingni tashlaganingdan beri. Tovba. Siz meni qo'rqitishni boshlayapsiz. Xuddi iskuvarlarga o'xshaysiz. Men haqimdagi shuncha ma'lumotni qayerdan bilasiz? Balki rostdan ham isqvordirman. Yo'q, kulgimni qistatmang. Meni sabrimni sinamang. Qani, bir boshidan gapiring. Gapirmayman. Senga qiziqib qolganligim uchun o'rgandim. Shunchalar jiddiy o'rganibsiz-da. Senga shunchaki qiziqqanim yo'q. Niyatim jiddiy. Bunaqa gaplarni bas qilaylik. Shu yerda chetroqqa to'xting. Mana bu bino, yetib keldik. Xo'p. Thank you.
qochib ketdi-ku. Yaqinda choy ichding. Namuncha besabrsan. Kechagi abetdagi osh bor-u, umuman o'xshamab. Yog'ini ham qizdirmagan. Shundoq bilinib turibdi.